juda ko'pchilikda o'qidim, juda ko'p narsa o'rgandim, lekin haqiqatan ham sizni berayotgan bilimlaringiz o'zini lunarligi bilan, soddaligi bilan, oddiyligi bilan insonga juda ham yetib boradi. Juda ham katta anglashlar olaman. Men yozib ham o'tgan istim. Yozib ham o'tgan istim. Yo'q, yozib o'tgan istim, shu men har doim olganman, lekin nimadir yetmayotganday bo'ladi-da. Men har doim ildizni ko'zdan qochirgan ekanman. Ota-ona temasini shunaqa endi men ota-onani shunchalik meni hayotimda o'rni borligini men anglab yetmagan ekanman shu paytgacha. Shuncha narsa o'rganibman-u, lekin ota-onam bilan to'liq ishlamagani uchun men yana orqaga qaytishlar bo'ladi qanaqadir natijalar. Yana tez orqaga qaytib qolish bo'ladi-da. Shuning uchun masalan birinchi temada o'sha hayotiy pozitsiyadan olayotgan bo'lsa, rostdan ham bola pozitsiya, qurbon pozitsiyada asnovni yashaganman-da. Shuning uchun erimdan ham menga ona bo'lishini talab qilganman. Juda ko'p joyda talab qilganman-da. Joyga kelsa erimga o'zi katta rahmat aytaman. Menga chidagani uchun to'g'risida. Chunki bola bilan yashash oson emas. Men shunday deb o'ylayman-da. Shuning uchun keyin yana nima? Masalan, beshta hayotiy vazifalarimiz albatta men erimni oldida rafiqa bo'lish kerakligini, bolalarimni oldida faqat ona rolida bo'lishim kerakligini, o'zimni ota-onamni oldida faqat farzand rolida bo'lishim kerakligini maksimal darajada deyolmayman, chunki biz avtomatlashib qolganmiz shu narsagada, no harakat qilyapman. Juda ham o'zimni ushlashga harakat qilyapman. Raz nimadir aytaman degan vaqtim yana bu nima deydi? Qani nima bilim, nimadir to'xtatyapti-da? Nima deydi? Kontrolman oxirida mana shu emotsiyalarni boshqarish o'tib berdingiz-ku. O'sha emotsiyalarni boshqarish qaysi menga kerak, qaysi menga kerak emas-da va shu narsalarni juda ham od dushi bilan shunchalik tushungan narsalar, men bu katta pozitsiya, emotsiyalarni boshqarish, shunchalar soddaligi bilan, lundaligi bilan men to'g'risi bergan pulimga addosh bo'lganimda juda ham daje juda ham kam pul hisoblanadi. Nasib bo'lsa bugun Dilobar opa bilan gaplashdik, pul kursida ham o'qish niyatim bor, xudo xohlasa. Chunki taklifimni ham tashladim Dilobar opaga, iloji bo'lsa prof kurslar qilayman, bajondil sizni ustoz sifatida talagan bo'lardim Dilobar opa. Rahmat sizga. Gaplaringiz bilan, o'sha tepkilashlaringiz bilan, savalashlaringiz bilan bu bizaga kerak. Men o'ylayman, bizdan tushunayotgan tilimiz shunday-da, chunki bolalikdan boshlab nima deydi? Yaxshi gap, nu balki kilolarimiz, nu pak shunday-da. Nimadir tiysa, tez o'rningga ketib qolaykin. Yana bitta narsa, sizda o'sha mana bu bo'lishinglar degan narsani men oldin juda ko'p joyda eshitganman. Bo'lishim kerak ekan-da, prosta tushunganman. A siz menga bilasizmi, shunchalik yetkazib berdiz, uni nima uchunligini asoslab tushuntirib berdiz-da. Da, nima uchunligini asoslab tushuntirib berdiz. Da, nega tushunganim o'sha narsani. Nega tushunganim uchun? Da, men ham tushunganim uchun hozir hech bo'lmaganda berish, oldinga uzatinglar degan narsa shu darajada tushunyapmanki, oddiy misol, bitta gruppaga kirsam ham, nimadir o'qisam ham, hech bo'lmaganda yo'lakimni sinchkamni bosib chiqib ketishga odatlandimda. To'g'risi, juda ham mana shu narsalarni sizdan o'rgandim, именно shu kurs orqali o'rgandim. Aytganingizdek, shu darajada ta'rifga so'z ojiz, men даже tushuntirib bera olmayman, lekin meni ichimdan his qilyapman. Bu narsani faqat his qilish kerak. Rahmat sizga. Kattakon rahmat.